Ana bo'ldi. Shu mayda-chuyda ishlarni eringizga aytsangiz ham qilib qo'yadi-yu. Erimni komandirovkadan kelishini 20 kun kutmayman-u. Sharafat. Voy, erim keldi. Bekining. Naqd eringiz bo'lsa, men oddiy elektrik bo'lsam, u kiradi, chiqib ketaman. Erim shunaqa qizg'anchiq, rashkchi, jahli yomon. Hozir ko'zingizda nampichka chiqadi, basharingizni buzib tashlaydi. Namuncha lallayadi bu. Sharafat. Men qayerga bekilaman? Shkafga berkining, shkafga. Shkaf. Hozir Shkaf qayerdan topaman endi? keldingizmi? Namuncha ishingni ochishing qiyin. 20 kunlik-ku komandirovkangiz. 2 kunda atmen bo'ldi komandirovka. Bor choy damla charchab ketdi. Charchab ketdi-yu odam. Mana shu voy, yo'llar shunaqa probka, bittasi bilmasdan yo'limni qisib qo'ydi. Shunday mashinadan chiqarib oldimda, biq urib ko'zlardan lampochka chiqarib yubordim. Kechirasizlar, gapinglarni bo'ldim. Bu xonada shkaf yo'q ekan. Shkafinglar qayerda? Yo'qmi? Yo'q. Zalda qarab ko'ring-chi, zalda bo'lish kerak. Xullas, yana bittasi orqadan margat qilib signal choluvdi. Shunday mashinadan chiqardimda, bang, basharasini buzib tashladim. Kechirasizlar, yana bezovta qildim. Bu xonada ham shkaf yo'q. Koridorga qarab ko'ring-chi. Xo'p, To'xta. Mamtga tur. Sana mamtga tur. Tushunmadim. Siz noto'g'ri tushundingiz. Men hammasini tushuntirib beraman sizga. Nimani tushuntirmoqchisan? Hammasini tushunib turibman. Shkaf qani?